Uy xizmatchisi borasida qo'ng'iroq qilyapman. Fors ko'rfazida uy xizmatchisi sifatida ishga yollanayotgan ayollar Google va Apple tomonidan ma'qullangan barnomalar orqali onlayn sotilishadi. BBC Arab xizmati shu kabi aql bovar qilmas va xavotirli savdoning tagiga yetish uchun yashirincha quvvatga yo'l soldi. Bu kabi savdoga Silikon vodiysining texnik gigantlari zamin yaratishgan. Google, Apple, Facebook Agar Google, Apple, Facebook yoki boshqa yana bir shirkat shunga o'xshash barnomalarni targ'ib qilsa, ularni joylashtirsa, onlayn qul bozorini tashviq qilayotgan bo'ladi. BBC jamoasi 57 nafar For Sale barnomasi foydalanuvchisi bilan suhbatlashdi. For Sale Google Play va Applening App Store'da imkonli. Bu barnoma orqali uy ishchilari televizor va mashinalar qatori sotilishgan. U dam oladimi? To'g'risi yo'q, bunga izn bermaymiz. Jinoyatchimiz. BBC zamonaviy quldorlik va noqonuniy odam savdosida mahalliy va xalqaro qonunlarga zid holatlarni aniqladi. For Sale'da ismi sharifingizning turishi dahshat. Ko'pchilik ayollar onlayn savdo uchun reklama qilinishayotgandan bexabar. Bir barnoma foydalanuvchisi esa bizga bolani sotishga urindi. Haqiqatni bilishni istaysizmi? Hujjatlarni unuting. Haqiqat shuki, u 16 yoshda. Boshqa gal, politsiya xodimi ularni Kuvayt qonunlarini buzishga undadi. Pasportni unga bermang. Siz uning homiysiz. Nega unga pasportingizni berishingiz kerak ekan? Fors ko'rfazida uy xizmatchisining vizasi homiysiga bog'lab qo'yilgan. Ular homiysining roziligisiz ish yoki Kuvaytdan keta olishmaydi. That's the problem with that kind of system. Bu shunga o'xshash tizim bilan bog'liq muammo. Ish beruvchi o'zini allaqachon xizmatchining egasi deb hisoblaydi. Lekin bunday bo'lmasligi kerak. Kuvaytning uy xizmatchilari himoyasiga qaratilgan qonuni mintaqada eng kuchlisi. Biroq For Sale, Instagram va Saudiyadagi xarajga o'xshash barnomalar ish beruvchilarga foyda qilishlari uchun bu kabi xizmatchilarga homiylikni sotish imkonini beradi. Biz bu kabi xulq-atvorga qarshi urush ochganmiz. Bunga o'xshash veb-sahifa va barnomalar jilolanadi. Politsiya xodimi yoki bizga bola sotishga uringan ayolga qarshi qonuniy chora ko'rilmagan. Ularning har ikkovi ham BBC'ning izoh borasidagi so'rovini rad etdi. For Sale hozir uy xizmatchilari bo'limini olib tashladi. Ular bizga mana shunday javob berishdi. Da'volar qo'rqinchli va For Sale ularni butkul qoralaydi. For Sale o'z faoliyatini axloq va Kuvayt qonun qoidalari asosida yuritadi. Kuvayt hukumati ham ortiqcha izohga to'xtalmadi. Instagramga sohiblik qiluvchi Facebook esa shunday dedi. Tekshiruvlarimiz ortidan biz savdo uchun uy xizmatchisi hashtagi barobarida siyosatimizga zid bo'lgan kontentni ham taqiqladik. 703 ta qonunga zid hisobni yopdik. Ammo biz Instagramda xuddi shunday hashtag bilan uy xizmatchilarini sotishda foydalanilgan yuzlab postlarni topdik. Boshqa davlatlardagi barnomalar hanuz uy xizmatchilarini sotuvga qo'yishmoqda. Saudiya Arabistonidagi xaraj savdo barnomasi esa bizga biror-bir izoh bermadi. Ham Google va ham Apple BBC'ga o'z barnomalari do'konida bu kabi hollarga o'rin yo'qligini bildirishdi. O'z platformalarini bu kabi noqonuniy faoliyatlardan yaxshiroq himoya qilish uchun dasturchilari bilan ish olib borayotganliklarini aytishdi.